Bazen bazı firmalar, dünya brandları bazı devletlere fakat franşiz orqali kirishi mumkin. Çünkü siyasi riskleri ham bor. Mesela de facto İran'a vaqtida aytaylik nima orqali kirgan bo'lishi mumkin yoki endi har qanday mesela Türkiye brandları sanksiya bo'lganligi uchun o'zlari kirishmadi İran'a. Franchise orqali kirishdi bu bir. Yoki mesela o'sha Türkiye brandları mesela Saudi Arabistan'a ko'p Türk brandlarini nima bilaman? Franchise berib kirishdi. Bazı joylarga uzoq bo'lganligi uchun, nazorati qiyin bo'lganligi uchun, yoki mesela siyosiy bazı vaziyatlar bo'lganligi uchun franchise orqali rivojlantirgan yaxshi bo'lyapti. Lekin mesela de facto oladigan bo'lsak, yoki Lacoste Rossiyada o'z tarmog'i bilan kirishyapti. Ukrainada o'z tarmog'i bilan yurishyapti. Qozog'istonda mesela de facto o'zini 45 ta 50 ta do'koni bor, 1000 kvadrat metrlik. Ya'ni lekin Qirg'izistonda franchise bor. Nima uchun? Chunki 6-7 million aholi bor, atigi 2-3 ta potensial. O'zini kirishiga nistoyat, ya'ni nevigidna. Ya'ni bozori katta kichikligiga qarab. Katta bozorda, ya'ni katta bozorda o'zi kirgan ma'qul, kichkina bozorda stabilniy bozorga ham ko'pchilik brendlar boshqa bozorga kirsa, katta va stabilniy bozorga, ya'ni siyosiy stabillik bor, iqtisodiy stabillik bor, unday bozorlarga o'zi kirishi, masalan, nima ko'rishyapti? Yaxshiroq deb bilishyapti, chunki o'yin doliyani ham kattaroq.